Qaynonasining ta'riflashicha Saidaxon juda chaqqon va oshxonani ijodxonaga aylantiradigan kelin ekan. Noodatiy taomni ko'rdi deguncha tayyorlamasa ko'ngli to'lmaydigan bu epchil qizimiz bu gal biz berayotgan sinovga tayyormi yoki yo'qmi? Buni ko'rsatuv davomida bilib olamiz. Sayda, yoshim 24 da, Toshkent shahrida istiqomat qilaman. Oilaliman, 2 nafar farzandim bor. Bolalikdan o'qituvchi bo'lishni xohlaganman. Filologiya fanlariga ixtisoslashgan maktab tugatganman. Maktabdan keyin onam xohlamaganlar shu o'qituvchilik kasbini tanlashimmi? Onam o'zlari hamshira bo'lganlari uchun tibbiyot kollejiga kirishim xohlaganlar va Toshkent tibbiyot kollejiga o'qishga kirganman. Institutga topshirmadim, turmushga chiqdim. Bu yil turmush o'rtog'im ruxsat berdilar oliy o'quv yurtiga o'qishga kirishga. O'qituvchilik kasbini xudo xolasa egallayman. Rus tili, ingliz tili fakultetiga o'qishga kirmoqchiman. Til o'rganishga juda ham qiziqqanman. Rus tili, ingliz tilidan dars beraman. Hozirgi kunda rus tili, ingliz tilidan maktab o'quvchilariga qo'shimcha dars beraman. Dorixonada faoliyat yuritganman. Kichkina farzandimni dunyoga keltirganimdan keyin uyda onalar ta'tildaman. Farzandimni tarbiyasi bilan mashg'ulman. Kelajakdagi rejalarim oliy o'quv yurtiga kirish, shu o'zim yaxshi ko'rgan, sevgan kasbga egasi bo'lish. Endi maqsad, orzular juda ham ko'p. Unga endi barib harakat qilish kerak. Xudo xolisa hammasi sekin-sekin reja bo'yicha bo'ladi. Olov pazanda ko'rsatuvda ishtirok etayotgan ishtirokchilarga omad tilayman. Saidaxon, tayyormisiz? Assalomu alaykum. Tayyorman. Bugun 2-chi kun. Xudo xolasa bozorlikni 5 minutga qolmay bajarishga harakat qilaman. Ro'yxatim tayyor, o'zim ham tayyorman. Bo'lmasam, vaqt ketdimi? Ketdi. Marhamat, unda bozorlikni boshlashingiz mumkin. Tur olamiz. Salat bor, apelsin, kartoshka. Qani apelsin, salat bargi qattiydi. Salat bargi. Voy, salat bargi yo'q. Unda bodring. Bodringdan 1 kilo. Bunaqa ko'p ham kerak emas, mana shu 5 ta dona menimcha yetardi. O'lchab berib turasizmi? Hop, bodring, kartoshka, apelsin, salat bargi olmadim. Mayli. O'lchab berib turasizmi? Men tvorog olib kelaman. Xo'p, tvorog berib yuboring menga. Assalomu alaykum. Quruqroq shumi? Bu qancha grammi hozir shunda? 250 gramm. 250 gramm menga ozgina kamroq deng. Aha. Immangacha smetana kerak 150 gramm. 250 gramm, 200 gramm deb aytaman. 150-cha. 200 bu necha? 200 gramm. Bo'ladi. Sariyo kerak edi. Tuxum olamiz. Sir kerak. Sir. Assalomu alaykum. Samarqand siridan kelamanga. Xo'p, Samarqand siridan. Qanaqasi bor? Eriydigani yaxshisi kerak. Bering unda, kattarog'idan. Bitta. Yetadi shu. Xo'p, pechenye olamiz. Shuni mana mashindan bering, unda mangacha qarang. Ko'p ham kerak emas, 300 gram kerak. Shakar olaman, ichoxor olaman, bo'ldi shu bilan. Bo'la qol. Necha gram bo'ldi? Mana mana shu bo'ladi. Rahmat, ichoxor qatdi, bu yoqqa videoni. Rahmat, kattakon. Ichoxor bo'ldi ekan. Shakarga ketdik. Oxirgi shakar. Nimada? Yo'q. Shakar qani mana? Shakar. 6 daqiqada bozorlikni qilib ulgurdim. Endi qizlarni kutib olishga tayyorgarlik ko'rish uchun uyga yo'l olamiz.
Odatda oilada bozorlikka Andijon bilan oyjon qilishadi. Zarur narsalar bo'lsa, o'zim do'kondan xarid ham qilib turaman. Bugungi bozorlikka ham qiynalmasdan, qiyinchiliksiz xarid qila oldim. U do'kondan tez-tez xarid qilib turaman, shuning uchun bugun bozorlikni qiynalmasdan qildim. Bozorlik 6 daqiqada bo'ldi. Mana bozorliklarni ham qilib oldik. Endi qizlarning kelishiga taomlar tayyorlash boshlaymiz. Birinchi ishimizni shirinligimizdan boshlaymiz. Shirinligimizning nomi apelsinli cheesecake. Uning uchun bizga pechenyeni maydalangani, saryog'imiz kerak bo'ladi, 100 gram saryog va krem uchun tvorog, smetana, shakar upasi kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib ishimizni maydalangan pechenyemiz bilan saryoni aralashtirishdan boshlaymiz. Mana endi qolpimizga tayyor massamizni ag'darib olamiz. Yoyib olamiz pechenyemizni bir tekisda qilib. Massamizni qolipga savoldik. Endi ozgina qochishi uchun muzlatkichga yarim soatga qo'yib qo'yamiz. Endi xos cheesecake'imizni kremini tayyorlab olamiz. Uning uchun bizga 400 gram tvorog idishimizga solamiz. 150 gram smetana ham solamiz. Qopga shakar upasi. 200 gram shakar upasi. Shularni hammasini hozir bir xil massa bo'lguncha mikserlab olamiz. Massa bo'lguncha mikserlab oldik. Endi bunga 100 gram saryog'imizni eritib qo'shib olamiz. Saryog'im eritmadim-ku. Saryog'imni qo'yib qo'ydim boyagini. Chinni idishdagini. Obbo. Juda aylandim de, o'zi ham chi boru. Qatga qo'ydim saryog'ni. Boy idishda turdi-yu. Qaysi shkafga? Voy, mana shkafda. Bu o'zim chunki baribir etishim kerak. Tayyor massamizga saryog'imizni qo'shib olamiz, 100 gram saryog. Buni ham aralashtirib olamiz. Saryog'imizni ham aralashtirib oldik. Endi jelatinni tayyorlashni boshlaymiz. Uning uchun bizga yarim stakan suv jelatinimizni solamiz. Aralashtiramiz. Tayyorlab olgan jelatinimizni massamizga asta-sekinlik bilan qo'shib boshlaymiz. Hammasini bittada emas, ozgina-ozginadan qo'shamiz. Kremimiz tayyor bo'ldi. Tayyor kremimizni endi qolipimizga qo'yib olamiz. Qolipimizni olib oldik, endi quyamiz. Sovib oldik, endi bir xil massa qilib, hamma yog'iga tarqatib olamiz kremimizni. Kremimizni mana sovib oldik. Endi muzlatkichga 1,5 soatga qo'yib qo'yamiz. Shirinlik, apelsinli cheesecake. Cheesecake unaqa ko'p tayyorlamayman, lekin qilinishi oson, mazasi mayin bo'ladi, shunisi yoqadi. Menga juda ham yoqdi, qilishga qiynalmadim. Oson tayyorlagan narsam cheesecake bo'ldi va ko'nglim to'ldi. Hozir endi ratatuy salatimizni qilishni boshlaymiz. Uning uchun biz sousini birinchi tayyorlab olishimiz kerak. Sousini birinchi bo'lib qovurib olamiz. Men vaqtdan yutishim uchun chaqon qaynisinim narsalarimni to'rab, menga tayyorlab berdilar. Ishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib piyozni qovurishdan boshlaymiz. Yog' solib olamiz birinchi bo'lib. Qizib turgan qozonimizga yog' solib oldik. Olovimizni o'rtacha qilib olamiz.
piyozimizdan qovurishdan ishni boshlaymiz. Piyozimizni faqat azginagina qovuramiz. Unaqacha qovurib tashlamaymiz. Eti o'lsa bo'ldi. Hamma soladigan narsalarimizda qovurilishi bir xil bo'lishi kerak. Ketma-ketlikda keyingilarni ham sovuramiz. Piyoz ketidan sabzini solamiz. Sabzimizni ketidan bulg'or qalampirini ham solamiz. Ketidan pomidorli sousimizni ham qo'shamiz. Tabga ko'ra tuz va ziravorlarni qo'shib olamiz. Tabga ko'ra lavr yaprog'ini ham qo'shib olamiz. Maydalangan bulg'or qalampirini ham qo'shib olamiz. Suv qo'shib olamiz. To'rt necha 200 ml kam ekan, yana qo'shsam bo'lmaydimi? Albatta bo'ladi. Qo'shsam bo'ladi. Sousimiz qovurib bo'lindi. Endi biz baqlajon bilan kabachkini to'rab, listlarga joylagunimizcha sousimiz qaynab turadi. Keyin ishni davom ettiramiz. Baqlajonimiz bilan kabachkimizni dumaloq shaklda iloji boricha ingichkaroq qilib kesib olamiz. Baqlajonlarimizni dumaloq shaklda to'rab tuzli suvga sop qo'ydik. Endi navbat kabachkilarga. Ularni ham xuddi shunaqa shaklda to'rib olamiz. Endigi navbat pomidorlarimizga. Pomidorlarimizni baqlajon bilan kabachkining orasiga qo'yamiz. Shuning uchun ularni ham dumaloq shaklda kesishga harakat qilamiz. Boshladik. Salatimizni sous tayyor bo'ldi. Endi buni mikserlab olamiz. Mayda bo'lishi kerak sousi. Yomon bo'lib ketyapti usti. Sousimizni mikserlab oldik. Endi yarmini listimizni tagiga solib olamiz. Yarmi qolib turadi. Sousimizni solib oldik. Endi baqlajon bilan kabachkini ketma-ketlikda dumaloq shaklda taxlab chiqamiz. Ikkita qilib taxlab oldik. Endi qolgan sousimizni ustiga solamiz. Hamma narsamiz tayyor bo'ldi. Endi ustini zar qog'oz bilan yopib, pechimizga 200 gradusga 40 minutga qo'yib olamiz. Ratatuy salatda tushganda xursand bo'lib ketdim, chunki oila a'zolarimga tez-tez tayyorlab turaman. Juda ham mazali chiqardi, shuning uchun bemalol qiynalmasdan tayyorladim. Jarayon ham unaqa qiyin emas, tayyorlanishi oson va oddiy va juda mazali. Asosiy taom tayyorlashga o'tamiz. Tuv oyochalarini chiroyli shaklda qilishimiz kerak, shuning uchun qaynatilgan tuv go'shtini suyagidan chetib olamiz.
yüreğimiz hani savaldık, tuğumuz hani suya giden ancıratıp tuğrap savaldık. Şimdi cokarı salamız. Şulağımız hani 43'ten 30 valamız. Şulağımızdan yem 43'ten 30 valdik. Şimdi tapke kuru tuz ve ziravorlarını salamız. Ve unni ham qo'shib olamiz. Tuv oyoqchalarini yasashni boshlaymiz. Oyoqchalarni tayyorlab bo'ldik. Endi ularni ketma-ket unga, tuxumga va talqonga bilib olamiz. Oyoqchalar tayyor bo'ldi. Endi qizib turgan yog'ga solib qovurib olamiz. Asosiy taomimiz pishloqli tovuq oyoqchalari. Yengillik bo'ldi desam ham bo'ladi, chunki men o'zim pishirganimni jo'xori solmasdim. Jarayoni unaqa qiyin emas, qiynalmadim ham. Tez-tez tayyorlab turganim uchun bo'lsa kerak. Faqat jo'xori qo'shilgani yengillik bo'ldi. Asosiy taomimiz tayyor bo'lguncha, hozir issiq yeguligimizni qovurish ishlarini olib boramiz. Issiq yeguligimizni hozir qaylasini tayyorlab olamiz. Uning uchun bizga kerak bo'ladi piyoz, qiyma, sarimsoq piyoz, tomat, tapga ko'ra tuz va ziravorlar. Birinchi ishimizni qizib turgan yog'imizga piyozni solishdan boshlaymiz. Azgina qizargandan keyin qiymamizni solib olamiz. Tabga ko'ra tuz va ziravorlarimizni va sarimsoq piyozimizni solib olamiz. O'zi voy, bu nima dedi mana bu kameralar? Mamutdan ovoz chiqdimi? Qiymamizni ziravorlarimizdan solib qovurib oldik. Endigi navbat pomidor pastasiga. Qaylamiz qovurib bo'lindi. Endi ozgina suv solib dimlab qo'yamiz. Ratatuyimizni ustidagi zar qog'ozni olib tashladik. Endi kamida 20 daqiqaga ratatuyni ustini ochib, yana pechga qo'yib qo'yamiz. Kartoshkalar, kartoshkali. Endi kartoshkali kuper tayyorlaymiz. Uning uchun bizga kartoshka kerak bo'ladi. Kartoshkani zar qog'ozga o'raymiz. Xo'p, birinchi bo'lib kartoshkamizni nomiga olib tashlaymiz. Shu qismi qoladi. Bu qanaqadir ma'nodachi kemaga ham o'xshaydi ko'rinishi. Balga qog'ozimizdan olamiz, kesib olamiz. Kartoshkamizni olamiz, kesiq joyini tepaga qaratib teshib olamiz, iloji boricha ko'proq. Teshmaganimizdan keyin yog'
quyamiz qoshuvchada. Tabga ko'ra tuz solamiz. Zar qog'ozni o'raymiz. Hamma kartoshkalarimizni shu yo'nalishda qilib olamiz. Mana zar qog'ozga kartoshkalarimizni o'rab oldik. Endi pechimizga 40 daqiqaga qo'yib olamiz. Hali qizla kelganda kartoshkamizni orasiga qaylamizni solib olib kiramiz. Issiq yeguligimiz kartoshkali kuperida. Bu taomni ham bir marta tayyorlab ko'rganman. Bugun ham tayyorlab ko'rdim, lekin sal qo'rquv bilan ko'nimdagidek chiqarmikan, kelgan mehmonlarga yoqarmikan deb o'ylab tayyorlab ko'rdim, lekin menimcha yaxshi chiqdi. Shuning bilan oshxonadagi ishlarimni yakunladim, qizlarning kelishiga tayyorgarlik ko'raman. Faridaxon yozgan menyular asosida bugun taomlar tayyorladim. O'ylaymanki, Faridaning ko'yni to'ldi. O'zimni ham ko'ynim to'ldi. Assalomu alaykum, sevimli telekanalning sevimli muxlislari. Go'zal ayollarimiz, mehribon onajonlarimiz, bizni qadrdon kuzatuvchilarimiz, siz bilan ekran orqali yana didor ko'rishib turganimizdan har doimgidek baxtiyormiz. Alo pazanda 50-chi mavsum. Go'zal qizlarimiz bilan birgalikda ikkinchi ishtirokchimiz Saidaxonning xonadonlarida mehmondamiz. Qizlajonlar, xush kelibsiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Hamisha hamma vaqt bor bo'linglar, go'zal bo'linglar. Demak, azizlarimiz, ertaga bahor, ana shu bahoriy kayfiyat bizda allaqachon sezilishni boshlagan. Mehmondorchilikka qizlajonlar tayyorsizlar. Dasturxonga taomlarni Saidaxon tortiq qilishni boshlasalar bo'ladi. Va qoyil qolish kerak, ishtirokchilarimiz bir-biridan chaqqon, bir-biridan tez. Hamma aytilgan narsalarni joyida taxt qilib qo'yishyapti. Vaqtiga ham juda ham e'tibor bilan qarashyapti. Sezgan bo'lsangiz, bizda chiroq yo'q. Hech qisi yo'q. Bu bizga ta'sir qilmaydi. Ko'rsatuv baribir ham davom etadi. Bu o'zimizning nurlarimiz. Tasvirchilarimiz bu nima deyshyapti? Bu o'zimiz bilan olib kelgan chiroq. Biz borgan xonadonga chiroq kirib boradi, nur kirib boradi. Qarang, qanday yaxshi. Demak, biz boshladik. Saidaxon tayyorlar choylarni qo'yib, hozirlab turibdilar. Ustoq aka chaqirsak bo'ladi. Saidaxon, keling. Assalomu alaykum. Xo'sh kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Xo'sh, Saida, charchab qolmadingizmi? Yo'q, charchamadim. Muhammad Yusuf bezovta qilib qo'ymadimi? Yo'q, bezovta qilmadi, Xudoga shukr. Jonim malhami. Kattasi ham yoningizda ekanlar. Kattasi ham yonimda. Qo'ying, ikkita bola bilan mehmon kutib olishi o'zi bo'lmaydi, qizlajonlar. Buni juda ham yaxshi bilasiz. Demak, asosiy savolga o'tamiz. Mayli, charchamabdilar. Buni bilib oldik. 15 daqiqa vaqt bozor uchun ajratilgandi va 200 ming so'm mablag'. 6 daqiqada bozor qilib oldim. Uyda ayrim narsalar borligi sababli 200 ming so'mga 30 ming so'm qo'shdim. Demak, uydagi mahsulotlardan ozgina chimdim-chimdim ishlatgan bo'lsam. Ishlatganim uchun shunaqa bo'ldi. Juda yaxshi. Oshxonaga 2 soat 20 daqiqa vaqt berilgandi. Nima bo'ldi? 1 soat 50 daqiqada tugatdim. Ana qizlar. Ma'qulmi? Kechiroq niyat qilishuvdi. Yo'qsa. Juda yaxshi. Demak, ko'zlagan maqsadimizga deyarli yetishmiz, faqat bitta savol qoldi. Ana shu savolga esa mana hozir javob olamiz. Taomlar qanchalik mazali, totli bo'ldi ekan. Buni qachon bilamiz? Yeb ko'r. Albatta, buning uchun dasturxonga tortiq qilinishi kerakmi? Ha. Yoki yeb ko'rdik, mazali deb. Demak, biz Saidaxonga ruxsat beramiz. Oshxonalarga yo'l oladilar. Yo, salatlarni likopchalarga joylashtirib, dasturxonga tortiq qilishni boshlasalar ham bo'ladi. Yonimda esa Faridaga ish bor. Mana, choy, nak sizga. Piyolalar, qizlajonlar, uzatib yuborasiz. Sizga ruxsat. Bir pokila. Mana qizlarimiz bilan choylarni quyib oldik. Ana endi dasturxonimizga salatimiz tortiq qilinsa bo'ldi. Qizlajonlar kayfiyatlar, oy, uzr so'rayman, kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, darajada. Har doim shunaqa bo'lsin. Ko'rsatuv sizlarga ma'qul tushyaptimi? Norozichiliklar bo'lmayaptimi? E'tirozlar baholashda qanaqa bo'lyapti? To'g'risini aytinglar. Dasturxon sizda aytilgan so'z
Kamera bilan ham xuddi shunaqa bo'layaptimi? Kepsizlar, xush kepsizlar. Voy, assalomu alaykum. Keling. Savatdan oldin yengilinglar, bahor keldi. Sizlarni ham nasibingizlar qo'shilgan ekan. Sumaliyadan tortib qildi. Voy, buncha yaxshi. Qaranglar qizlar. Boshlandi Sumaliyalar. Shukrlarga yetkazganiga shukr ilohim. Bahordan aylanaylik, qaranglar, qanaqa chiroyli, qanaqa go'zal. Ko'pini ko'ringlar. Rahmat. Har doim guldek ochilib yuringlar. Katta rahmat. O'tirsangiz bo'ladi onajon? Rahmat, sizlar o'tiringlar. Rahmat, katta rahmat. Adashmasam, onajonimiz Saidaxonning qaynona oyijonlari bo'lsalar kerak. Kechirasa maqtayotgandilar. Gulsara onajonim, oyijonim deb. Umrlari uzoq bo'lsin, qaranglar, bizani siylabdilar. Juda ham xursand bo'ldik. Va adashmasam, ilk sumalakda ko'rishmi shaxsan menda shunaqa? Menda ham shu. Endi kelinglar, salat kelguncha sumalakni ham bahosini aytib o'tamiz. Onalarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Uzr, sumalak bar bilan barmoqda boshqacha. Juda ham mazali. Amallu, samallu, yilgacha ko'rmaylik yomallu. Ajoyib, juda ham mazali. Mana og'izlarimizni shirin qilib oldik. Bilmadik endi. Bundan keyin Saidaxon ovqat qanaqa bo'lar ekan, ha? Oyijoni sizdan chaqqon ekanlar, qarang. Bir pasta sumalakni olib kirib ketdilar. Siz salatga ketdingiz. Biz sumalaklardan tatishga ham ulgurdik. Nasib qilgan ekan. Katta rahmat. Oyijoningizga alohida rahmat deb qo'yasiz. Aytganingizcha bor ekan. Kecha tillardan qo'ymasdan oyijonim, oyijonim, oyijonim deyotgandilar. Mana isboti oyijonlari juda ham bir yaxshi kayfiyatda va kutilmagan bir bahor elchisi deymizmi, qaysidir ma'noda o'sha sumalak dasturxonimizning eng go'zal ne'matlaridan biri sumalak bizga olib kirdilar va bizga nasib qildi. Mana shu sumalakdan tatib ko'rish juda ham mazali chiqibdi. Va sumalak tayyorlanish jarayonida bilasizlar, bu yerda ahillik, do'stlik, umuman qarindoshlar birga yig'iladi, didorlashadi, suhbatlashadi. Juda ham bir ma'nolari katta. Yana bir bor rahmat aytamiz va salat olib ketdim. Olib keldingiz, nomini aytmaysizmi? Birinchi to'xtang, birinchi shuni tortib olib, hozir olib ketib qolasiz. Ratatuy salati. Ratatuy. Ishlari qizlajonlarimiz sizlarga ma'qulmi, nima deysizlar? Endi bu sumalakdan keyin bilmadim qanaqa bo'ladi. Zo'r, chiroyli. Onajon ulovni olib ketdilar. Ko'ramiz, ko'rinishlari. Nima ekan? Zo'r, chiroyli. Ne, qo'rqasiz, qo'rqmasdan gapiring. Zo'r, chiroyli. Haqiqatan ham ko'rinishlari juda ham chiroyli. Endi mazasini bilmadik azizlar. Endi mazasini hozir tatib ko'rib bilamiz. Tuzi kam bo'lsa ham, tuzi ko'p deymiz. Xaridni eslatib qo'yay sizga. Shunaqa deng, xo'p? Bo'ldi. Bo'ldi mush. Ko'rinishi bizga yoqdi. Ratatuy salati mazasini ko'ramiz. Keyin qizlarimiz bilan albatta fikrlarimizni aytib o'tamiz. Biz esa hozir Saidaxonga ruxsat beramiz. Oshxonalarga yo'l oladilar-yu, issiq yegulikni dasturxonga tortish uchun tayyorgarlik ko'radilar. Sizlarga yoqimli ishtaha. Rahmat. Kecha ovozlaringiz jaranglab chiqib turdi, bugun yo'q bo'lib qolyapti. Yo'qliklarni aytib oling. Nonlarni kim ishlatadi? Shahzoda? Mo'ltillab turib sizga qarab. Bugun nima ichib o'tirasiz? Nonlarni ushatmaysizlar. Olinglar. Ratatuy salati qizajonlar xuddi taomga o'xshab ketadi. Ikra. Ikraga o'xshab ketadi. Endi taom salatiga o'xshab. Issiq salat. Ikraga o'xshab. Oldi yeb ko'rganmidingiz shahzoda? Yo'q, men yeb ko'rmagansiz. Botrini ham bor ekan ichida. Yo'q. Kapachki bu yerda. Pomidor, baqlajon, keyin o'sha pomidor. Ha. Bulg'or qalampiri. Umuman bulg'or qalampiri yeymizmi hammamiz? Chunki oldingi ishtirokchilarimiz ichida o'sha bulg'or qalampirini xush ko'rmaydigan ishtirokchilarimiz ham bor edi. Va shu joyga kelganda aytib o'tishimiz kerak, agar sizga qaysidir mahsulot yoqmaydigan bo'lsa, bu nima ekan? Ayb ulada emas. Ana, bu bahoga ta'sir qilmasligi kerak. Ayb sizda, bilib qo'yinglar. Aybdori qidirib o'tirmanglar. Tuz qalay? Yaxshi. Yaxshimi? Ne yaxshi deyapsiz? Ha, yaxshi deysiz-da? Esimga tushib qoldi.
Bugünkü taomnomani egasisiz sizda. Ha? Qizlar jonlar. Umuman bu salat sizga yoqdimi? Baqlajonlar pishganmi, pishmaganmi? Tuzlari qanaqa? Hozir ishtami shularni? Bir pasda javob berishingizni qarang. Qaysidir masalligi noto'g'rimi yoki boshqacharoq pishirish kerakmidi? Lekin asli to'g'ralishi, joylashtirish shunaqa ketma-ketlikda bo'lishi kerak. Chunki shaxsan o'zim birinchi marta tatib ko'rmayapman. Oldin tatib ko'rganman. Va o'sha xulosaga egaman. Eshitamiz. Kim tatib ko'rgan ichimizda? Yo'q, bu yoqda. Ishtirokchilar ichida. Yo'q. Birinchi marta, to'g'rimi? Birinchisi. Mamlakatsizsan birinchi marta. Juda yaxshi. Eshitamiz. Birinchi marta tatib ko'rishim. Ko'rinishlari yaxshi. Mazasi-chi? Mazasi ham yaxshi. Yoqdimi sizga? Ha, yoqdi. Chunki birinchi marta tatib ko'rgan ko'pchilik ishtirokchilarimiz hali umuman xo'randalar. Aniq bir xulosaga ega emasman, ta'mini tushunib yetmadim degan so'zlar bo'ladi. Sizda unaqa savollar bo'lmadimi so'roq belgisi bilan? Yo'q, yaxshi. Kulishingizdan lekin chuqur xursinib oldingiz. Xuddi shu savol bo'ldimikan degan fikr uyg'onyapti shaxsan o'zimda. Yo'q. Yo'q, yaxshi. Shunaqa mazalari. Xo'sh, Shahzoda eshitamiz. Menga juda ham yoqdi. Ikraga o'xshatdim. Lekin yeb ko'rmaganman bunaqa. Ratatu. Ratatu. Ajoyib nomlar ekan. Nomlari ham ajoyib ekan. Ratatu. Ratatu. Ajoyib. Sizga ma'qul. Ma'qul. Mamlakatxon? Menga yoqdi, yaxshi. Tamlari ikraga o'xshaydi rosa, lekin bunaqasini tatib ko'rmagan. Ajoyib. Chiroyli fikr bo'ldi. Farida, tuzi ko'payib ketibdi. Yo, tuzi yaxshi. Yoqdimi? Tuzi ham yoqdi. Zo'r. So'zlarga ishonaman. Chunki xuddi shunaqa qizlarimizning salat borasidagi fikrlarini eshitdingiz, bizda oldinda issiq yegulik. Ratatuy salati menga juda yoqdi. Tamlari ikraga o'xshaydi. Menga yoqdi, issiqqina zo'r bo'lib ko'rindi. Kamchiliklari yo'q. Tamlari yaxshi chiqqan, lekin menga nomiga qaraganda sal oddiyroq salat chiqib qolganga o'xshadi. Men o'zi unaqa narsa ko'p qilib turaman. Ratatuy deganda men boshqacha narsa tushunadimdi, lekin bunaqa narsa men ko'p qilaman. Ratatuy salati ikraga o'xshab chiqdi. Salatga o'xshatmadim, ikraga o'xshatdim. Tuzlari yaxshi, lekin men ikraga o'xshatdim, salatga emas. Ratatuy salati uncha yoqmadi, chunki ratatuy sousi boshqacha bo'ladi. Bu oddiy ikraga o'xshab qolgan. Ratatuli sousini yesangiz shunaqangi mazza qilasiz. Quyuq bo'ladi-da, bu oddiy suvga o'xshab qolgan anaqasi. Pomidorlarning shunchaki suvi chiqqan, u quyuqroq bo'ladi. Yesangiz ham mazza qilasiz. Salatni yeb ko'rdim, menga juda ham yoqdi. Saida, Nabi, Akeli, shukepsizlar. Xush vaqt bo'ling. Ajoyib. Bu go'zallikka nomi nima bo'ldi endi? Kartoshkali kuper. Ko'rganmisizlar? Yo'q. O'zim ham yeb ko'rmaganman, lekin tayyorlanish jarayonlarini kuzatganman. Har xil uslubda tayyorlanadi. Yo'q, kartoshka pishirilishi bir xil, lekin ichiga masalliqlar o'sha sizning xohishingizga sob tayyorlanadi. Hozir ko'ramiz, qanchalik mazali chiqibdi. Umuman mazasi qanaqa bo'lar ekan? Biz mazasi bilan hozir tanishamiz. Biz uchun yangilik. Lekin biz zirak kuzatuvchilarimiz ichida ayniqsa mazali taomlanishni yaxshi ko'radigan xo'randalarimiz allaqachon bu taomni iste'mol qilib ko'rishgan bo'lsa kerak. Qizlarga yoqimli ishtaha aytamiz va ko'rinishlari yoqdi. Biz sizga Saidaxonga ruxsat beramiz, oshxonalariga yo'l oladilar. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Aytardingiz, oshxonada turib. Qizlarga yoqimli ishtaha. Bu sho'rva qotdan ekan. Lekin bitta joyi bor-da. Siz go'shtni o'zini alohida yemasligingiz kerak edi. Kartoshka bilan birgalikda aralashtirib yeyishingiz kerak. Xo'sh, aralashtirganda. Xo'p. Yevalik mentam. Mayli, yevaling. Xo'sh, tuz masalasida nima deysizlar? Lekin o'sha mana aytganim, kartoshka bilan birgalikda bir-birini to'ldirib turibdi. Yo, tuz yaxshi menga rosa. Yo, sardagini o'zi ekan, faqat aralashtirib yesa bo'lmayapti. Aralashtirish kerak-da maqsadim shuda. Aralashtirib, go'shti yaxshi ko'rasizmi?
taomda birinchi go'shtini yeb olasiz. Siz bilan tovoqdosh bo'lmaslik kerak ekanda, oshi go'sht qolmas ekanda unda. Bo'ldi, bilib oldik. Mabodo oshga boradigan bo'lsak, biz laganda tortilsa, Faridaga tovoqdosh bo'lmaymiz. Nima deysiz? Yaxshi. Bo'ldi. Bo'ldi. Yaxshi. Mamlakat. To'yoqdi menga. Birinchi marta tayyorlab tatib ko'rishim. Xayollarda tayyorlagan ham bo'lsa kerak mamlakat xon. Yaxshi, zo'r, menga yoqdi. Rahmat. Menga ham rosa yoqdi. Yumshoqqina. Birinchi marta yeb ko'rishim bunaqa narsa. Xo'sh, tayyorlab ko'rish xayolingizga xayolingizdan kechdimi? Kechdi. Panoh qo'yganlarini nima qila olmayman. Nima deydi? Lekin hali bizda imkon bor tatib ko'rish jarayonida baribir ham qanaqa tayyorlanganligini bilib olsak bo'ladi. Retseptini Saidadan olaman. Yaxshi. Bilmaysiz. Menga yoqdi, tizlari ham joyida, ta'mi ham joyida. Rostdan ham juda ham yoqdi. Bu kriz bizga ham rostdan ham yoqdi. Azizlarimiz, qizlarimiz fikrlarini eshitdingiz. Umumiy qilib aytganimizda tuz borasida hal qilib oldik. Biz qasdimiz o. Xullas, qizlarimiz fikrini eshitdingiz. Qizlarimizga umumiy til bilan aytganda ma'qul bo'ldi. Oldinda esa asosiy taom. Kartoshkali kuper taomlari juda yoqdi. Hech naqa taom yeb ko'rmaganman. Men uchun yangilik. Juda shirin chiqdi, kamchiliklari yo'q. Issiq yeguliklari menga juda ham yoqdi, lekin tuzi ozgina balalli qildi, lekin men buni kamchiligiga yo'ymayman. Menga yoqdi. Issiq yegulik kartoshkali kuper menga juda ham yoqdi. Tuzlari hammasi joyida, kamchiligi yo'q. Kartoshkali kuper yaxshi. Kartoshkani qiymasi bilan, puyregi bilan aralashtirganda yaxshi chiqdi. Issiq yegulikni yeb ko'rdim, o'zimga yoqdi. Ana, navbat asosiy taomga yetib keldi. Saida. Labi. Keling. Kelaman. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Degan siz har holda eshitdik bugun. Kutib turdik o'zi. Voy, qachon aytarganlar? Voy, deb. Voy, ajoyib. Tomi nomi voymi? Yo'q. Nima unda? Sirli to'q oyoqlar. Sirli? Pishloqlimi? Pishloqli. Ha, shunaqa deylik. Sirli desangiz nimadir bormi ichida? Ha, siri bor. Joylashtiribdimi kimlar? Ha, qanaqa narsa? Sir degan sekret degan joyga ketdi xayolimiz. Siri bormi ekan bu taomni deyotgandik. Pishloqli tovuq oyoqchalari. Pishloqli tovuq oyoqchalari. Qo'shiq aytib bermoqchimisiz? Yoraqizga tushib berasizmi? Yo'q demasdik lekin. Taom boshqacha ketadi. Qizlar kimdir unda raqsga tushib bersin-da, tomosha qilib. Juda yaxshi. Hali ko'rinish borasidagi fikrlaringiz, dasturxonga tortiq qilinish borasidagi fikrlaringiz sizga yoqdimi? Ishtahalar nima deyapti? Yeymizmi, yemaymizmi, nima deyapti? Qaytarib yuboramizmi orqasiga? Yo'q. Nima yo'q? Qaytarib yuboramiz. Unda yaxshi. Yoqdimi? Yoqdi. Yoqdi, yoqdi. Demak, bizga ma'qul. Biz Saidaxonga ruxsat beramiz. Ha, hozir oshxonangizga borasiz. Shirinlikni dasturxonga tortib qilish uchun tayyorgarlik ko'rasiz va mayda-chuyda ishlaringiz bo'lsa, yumushlaringizni hammasini qilib olasiz, chunki sababi bor. Keyin biz bilan birgalikda mana shu dasturxonda o'tirib, shirinlikni birgalikda baham ko'ramiz, birgalikda tatib ko'ramiz. Rahmat. Bizga yoqimli ishtaha. Rahmat, Saida. Oshpaz. Alila, kim qanaqa tushundi bilmadim. Kimdadir sir ichida nimadir yashiringan, kimdadir pishloq. Aytdim-a, ichida siri bor deb. Mana siri. Makkaj yuqorilari. Oldin ko'rmagandim. Yeb ko'rdim, o'zimga yoqdi. Bahona endi kelgan mehmonlar qo'yadi. Asosiy taomlariga pishloqli tovuq oyoqchalari olib kirildi. Guruchlari chiroyli, issiqqina, yegulik, qarsildoq bo'lgan ekan. Yaxshi, kamchiliklari yo'q. Menga yoqdi. Asosiy taomlari ham menga juda ham yoqdi. Ta'mlari, tuzlari joyida. Kamchiliklari menga yo'q. Asosiy taom menga juda ham yoqdi. Ichidagi jo'xorilari kamchiligi yo'q. Maza qilib yedim. Tovuq oyoqchalari yoqdi, zo'r. Kamchiligi yo'q, maza qilib yedim. Shirinligimiz ham dasturxonga tortiq qilinishi uchun tayyor. Saida. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling.
ko'rinishlari juda ham ajoyib. Shirinligimizning nomi apelsinli cheesecake. Ma'qulmi tortib qilinishi? Ma'qul. Mehrlarini o'rashtirdilar. Yüreklerini ulaştılar. Like koydular, havazin like. Like. Ha, zamanı bitir bile ait kendi. Cüde yaşım. Anne indi Saida Hanım biz bilen bir gelikteli. Kili yanımızda oturayım. Numa diyemiz, kızla cüvalla yokumlu işte. Ha, mazasını koramız. Ana ondan ki kırlarını ait otamız. Alin uzizam koruyun. Alire. Apelsinli cheesecake juda zo'r bo'pti. Kremlari muzqaymoq yegandek bo'ldim. Muzdagini yurakcha shaklidagi xoroz qandlari bir-biri bilan uyg'unlashgan. Kamchiliklari yo'q, menga yoqdi. Cheesecake kelsak, men ko'p tayyorlab turaman. Tamlari joyida chiqqan, lekin ozgina pechenyesini qaysidir tarafida ozgina yumshoqroq va ayrim tomonlari juda ham qattiq bo'lib ketgan. Bo'linishlarda qiyinchilik bo'ldi. Tamlari yaxshi, lekin ozgina pechenyesi qattiq chiqqan. Shirinlik muzdekkina. Juda ham mazali chiqibdi. Kamchiligi yo'q. Shirinlik unaqa bezatilmaydi, chunki cheesecake qilganman oldin. Apelsinni terib chiqadi, keyin ustidan yana jele qo'yiladi, oppoq. O'shanda zo'r chiqardi. Shuna qilish kerak edi. Shirinligi oxiriga yetkazib tayinlanmagan. Yeb ko'rdim. Mayin. Shu kutganimdek mazani his qildim. Bugungi mehmondorchilik uchun biz albatta Saidaxonga alohida rahmat aytamiz. Katta rahmat. Juda ham chiroyli kutib oldingiz. Mana o'zingiz guvohsiz shirinlik borasidagi qizlarimiz fikrlarini eshitdingiz va umuman olganda bugungi taomnomalar haqidagi fikrlarini qizlarimiz bildirib o'tishdi va chiroyli fikrlar aytishdi. Rahmat hammangizga, kelganingizga xursand bo'ldim. Yana shunaqa kelib turishingizni xohlardim. Aha. Mehmon kutishni rosa yaxshi ko'ramiz. Faqat oyjonman. Yana kelinglar, kutamiz. Katta rahmat, Saida, yana bir bora rahmat va bugungi taomnoma egasi bo'lgan Farida gapiraya. Sizga rahmat. Xo'pmi yoki arzimaydimi yoki arzidimi? Arzimaydi. 10 ballik baholi sistemasida 10 ball qo'yaman. Sababi hamma taomlari juda joyida, hamma taomlari menga yoqdi. Kamchiliklari yo'q. Shuning uchun 10 ball qo'ydim. 10 ballik baholash sistemasida men ularga 9 ball qo'yaman. Sababi cheesecake shirinligini pechenyesida qattiq bo'lib qolganligi uchun men ularga 9 ball qo'yaman. Asosiy taomlari va suv yeguliklari bo'lsa, menga juda ham yoqdi. Bugungi mehmondorchilik uchun Saidaga rahmat aytaman. 10 ballik baholash sistemasida men Saidaxonga 10 ball qo'yaman. Sababi menga hamma taomlar ma'qul keldi. Mehmondorchilik uchun Saidaxonga katta rahmat. 10 ballik baholash sistemasida 8 ball beraman. Sabab shirinlik oxirgacha yetkazilmagan, salatda kamchilik bor. Salat unaqa bo'lmaydi, chunki pomidor suvi chiqib qolgan, faqat ratatulli quyuq bo'ladi. Qolgan taomlardan ko'nglim to'ldi shirin. O'zimga 10 ball beraman. Hamma taomlarimdan ko'nglim to'ldi. Bugungi kunimiz ham juda ham chiroyli o'tdi. Ko'rib turganingizdek, kayfiyatimiz har doimgidek a'lo darajada. Biz ana shu yaxshi kayfiyat hamrohligida ertaga yana mehmondorchilikka yo'l olishga qaror qildik. Va ertaga bizni mezbon sifatida ko'zlari bilan gapiradigan Shahzodaxon kutib olishlari kerak bo'ladi. Undan oldin so'rashimiz kerak. Umuman Shahzoda, ertangi kun uchun tayyormikinlar? Tayyorman, sizlarni kutaman. Anaqmi? Ko'rib turganingizdek, Shahzoda tayyor, o'zlariga ishonchlari kuchli. Vaholanki Shahzodaga bu savolni bermasam ham bo'lardi. Tayyormisiz deganda, bundoq qilib qo'ysalar tushunarli edi. Ha degani bu. Ertaga mehmon kutish mening navbatim. Ozgina hayajon bor, sal qo'rqibman. Taomlarim shirin chiqadigan bittaman, xudo xolasa. Demak, azizlar, ertaga yana mehmondorchilikka yo'l olamiz. Ertaga Alov pazanda 50-chi mavsum 3-chi ishtirokchimiz Shahzodaxonning xonadonlarida didor ko'rishguncha salomat bo'ling. Sevimli telekanaldan uzoqlashmang deymiz. Buguncha xayr. Bugungi kunim qiziqarli, hayajonli bo'lib o'tdi. Tayyorlagan taomlarim kelgan mehmonlarga yoqadimi, yo'qmi, qanaqa qabul qilishadi deb xavotiram bo'ldi, lekin har safar kirganimda kulib kutib olishganiga menimcha yoqdi deb o'yladim. Ko'ramiz ularga yoqdimi yo'qmi, bahona ular berishadi.